Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bugun payshanba. Hurmatli do'stlar, sizlarga sotilgan va qaytgan mashinalarni real narx bilan tanishtiramiz. Qandaydir kamchiliklar bo'lsa, yozib qoldirsalar ham xursand bo'lamiz. Sababi kanal rivojiga xizmat qilgan bo'ladi. O'zlaring ehtiyot qilinglar. Sizlar bilan No'monxon Nodirov. Qani bo'lmasam ketdik. Nima? Qanchadan qaytdi? 40 million so'm. Nechinchi yil? 13. O'shandan yursa beramiz. Nomer aytib yuboramizmi? 93lik 256 256 88lik 88lik 256 15 79 256 15 79. 79. Aka, bozoringizni bersin. Qaysi kanalda ko'ramiz? No'monxon Nodirovdan ko'rasiz, usta. Aka, sotildimi? Qanchadan qaytdi? 53 dan 5300 dan. Nechinchi yil? 20. Nomer aytib yuboramizmi? 77lik 77lik 190 190 23 91. Aka, bozoringizni bersin, mana, hurmatli do'stlar. Yura. Aka, sotildimi? Qanchadan qaytdi? Nechinchi yil? 15 4300 dan qaytibdi. 4300 dan qaytibdi. Aka, sotildimi? Sotilmabdi. Assalomu alaykum. Sotildimi, usta? Qanchadan qaytdi? Nomer aytib yuboramizmi? 91lik 352 24 77. Nechinchi yil, aka, bu? Toza. Yurgani? 80 yurgan, 2019, toza. Bozoringizni bersin. Aka, sotildimi? Qanchadan qaytdi? 4,5 dan qaytdi. Nechinchi yil? 14 120 ming yurgan. Nomer aytib yuboramizmi? 95lik. Necha? 200 220 40 20 ga. Hurmatli do'stlar, qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Aka, sotildimi? Nechinchi yil? 18-yil. Toza. Motorda расход yo'q, kraskalar. Xo'p, nomer aytib yuboring. 94lik 341 22 21. Aka, bozoringizni bersin. Telefonda gaplashyaptilar. Sotildimi? Qanchadan qaytdi? Assalomu alaykum. 1608 1608 dan. Nomer aytib yuboramizmi? 97lik 253 0747 29 ming пробег, toza. Barter variant bo'laveradi. Ana, hurmatli do'stlar, qiziqqanlar xotirjam telefon qilaverasizlar. Bozoringizni bersin, mana. Keyingisi. Amaki, sotildimi? Assalomu alaykum. Qanchadan qaytdi? 7000 dan. Nechinchi yil? 14. Расход i bormi, yo'qmi? Ramalari butun. Kraskasi toza. Mayda chuyda пятна lar bor. Пятна lari bor. Qancha deymiz buni? Hozir 7000 ga nasiya savdo bo'ldi-da, 7000 ga beramiz. Ha, naqd 7000 ga beramiz, nasiyaga bermaymiz. Nomeringizni aytib yuboring. 93 93lik 492 492 77 70. 72 70. Amaki, bozoringizni bersin. Aka, sotildimi? Qanchadan qaytdi? 6000 ga berilmadi. Nechinchi yil? 2013, avtomat. Kraska toza. 190 ming. 190 ming. Nomer aytib yuboramizmi? 50 50lik 557 557 577 577 51 50. Bozorlaringni bersin. Ana shuncha. No'monxon Nodirov. Nimada o'sha Aka, sotildimi Best? Qanchadan qaytdi? 28 ga beramiz. 28 ga bermaydi. Shundan yursa berasiz. Nomeringizni aytib yuboring. 94 94lik 171 171 44 04 44 04. Nechinchi yil? 12. Toza. Yo'q, 30% 30% kraskasi bor. Barter variant bo'laveradi. Faqat naqdga bo'ldi, hop. 250 ming yurgan. Aka, bozoringizni bersin. Keyingi Matiz so'raymiz. Aka, sotildimi? Sotilmabdi. Aka, sotildimi? Assalomu alaykum. Qanchadan qaytdi? So'ramabdi. Xo'p, aka, bozoringizni bersin. Sotildimi? Javob berishmadi. Aka, sotildimi? Sotilmabdi. Sotildimi? Qanchadan qaytdi? Nechinchi yil? 2007, 3000 dan qaytibdi. Aka sotildimi? 15 radna 250 mingga. Qanchadan qaytdi aka? 4700. O'shandan yursa beramiz. Nomer aytib 93lik 93lik 498 498 30 40. 30 40 mana hurmatli do'stlar, qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Sotildimi? Sotilmabdi. Sotildimi? Qanchadan qaytdi? 4000 dan, Damaslar bo'y. Sotildimi? Sotilmadi. Sotildimi? Qanchaga? Qanchaga? 5000. Nomer aytib yuborasizmi? Ha, bo'pti, xo'p. Sotildimi? Assalomu alaykum. Qanchadan qaytdi? Savdo bo'lmadi. Xo'p. Sotildimi? Qanchadan qaytdi? Anchadan. Nomer aytib yuboramizmi? 93lik 675 74. 93 675 74 74. Nechinchi yil? 20 toza. 20 toza yurgani? 120 ming yurgan avtomat. Bozor yuzi bersa aka. Qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Spark so'raymiz. Aka sotildimi? Qanchadan qaytdi? 4,5. Nechinchi yil? 11. Kraska toza. Yo bor. Nomer aytib yuboramizmi? 50lik. 016 006 57 53. Bozor yuzi bersin mana hurmatli do'stlar, qiziqqanlar telefon qilib. Sotildimi? Sotildi. Qanchadan qaytdi? Qanchaga oldingiz? Nechinchi yil? 2020 toza. 6200 ga buyur nasib qilsin. Aka sotildimi? Qanchadan qaytdi? 5 million 300 dan? Ana. O'zimiz zavodga zo'rlar. Bu nuqtani yaxshi bosmasdan chiqib keladi. Aka sotildimi? Aka sotildimi? Qanchadan qaytdi? 3,5 ming. Damaslar bu. Nomer aytib yuboramizmi? 93lik. 93lik? Bozor yuzi bersin. Aka sotildimi? Sotilmadi. Aka sotildimi? 25. 7700 ga. 25 toza. Gazlar ko'cha qo'yilgan. Bozor yuzi bersin. Sotildimi aka? Sotildimi? Qanchadan qaytdi aka? 3200 Damaslar bu. Nomer aytib yuboring. 91lik. 292 88 00 aka bozor yuzi bersin. 3250 ga. Aka sotildimi? Sotilmadi. Aka sotildimi? Qanchadan qaytdi? 3000. Nechinchi yil? 2008. 3000 dollardan qaytdi mana. Sotildimi? Sotilmadi. Sotildimi? Qanchaga? Ha? 41,5. Nechinchi yil? 14. Aka sotildimi? Sotildimi? Sotilmadi. Bu ham sotilmadi. Aka sotildimi? Sotilmadi. Assalomu alaykum aka, sotildimi? Qanchadan qaytdi? Ha, bilmas ekanlar. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qanchadan qaytdi? Qanchaga? 9,6. Nechinchi yil? Yurgani? 165 ming yurgan. 2019. Qanchaga oldilaring? 9600 ga. Hurmatli do'stlar, qiziqqanlar shuni hisob kitob qilib olaverasizlar. Avtomat korobka. 3 ta detalda kraskasi bor ekan. Keyingisi Matiz bilan so'raymiz. Aka sotildimi? Sotildimi? Assalomu alaykum. Qanchadan qaytdi? Nechinchi yil? 17. Nomer aytib yuborasizmi? 93lik 401 2090. Hurmatli do'stlar, qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Keyingi Matizni so'raymiz hozir. Sotildimi? Qanchadan qaytdi? 2100. Nechinchi yil? 2009. Nomer aytib yuboramizmi? 77lik. 727 37 21. Bozoringizni bersin. Mana hurmatli do'stlar, keyingi Matiz bilan. Aka sotildimi? Sotilmadi. Qanchadan qaytdi? Ha, sotgan kirmagan ekanlar bu. Sotildimi? Sotilmadi. Sotildimi? Assalomu alaykum. Aka sotmadilar. Настроение dan ma'lum. Aka sotildimi? Qanchadan qaytdi? Sotildimi? Qanchaga? Nechinchi yil? Yurganicha? Ha? 138 ming yurgan, 16. 4,5 ga. 4,5 ga sotilibdi. Aka sotildimi? Qanchadan qaytdi? 25. 7600. 25. Mana hurmatli do'stlar. 7600. To'g'ri kiradi. 94lik 474 95 96. 474 95 96. Eski 2013. Koreyskiy 2013. Barter variantdan bo'laveradi. Barter yo'q, faqat naqd. Faqat naqdga. Bu bo'ldi, hop ana. Berishar ekan. Qanchash? Aka sotildimi? Qanchaga? Nechinchi yil? 18 toza yurgani? 180 ming. 7 mingga deyishyapti. Sotildimi? Aka sotildimi? Sotilmabdi. Aka sotildimi? Nechinchi yil? Yurganichi? 270. Kraskasi? Nomer aytib yuboring. 97lik 255 0609. Barter variant bo'laveradi. Bo'ldi, hop. Hurmatli do'stlar, qiziqqanlar aloqa chiqarasizlar. O'tavering. Aka sotildimi? Qanchadan qaytdi? 5000 dan qaytdi. Telefon kelib qoldi, bo'ldi. Telefon gapir. Aka sotildimi? Qanchadan qaytdi? 1800 dan nechinchi yil? 2005. Nomer aytib yuboramizmi? 94lik. 420 57 55. 57 77. Aka bozoringizni bersin, ana hurmatli. 1800 dan qaytdi. Sotildimi? Qanchaga? Nechinchi yil? 14 5000 ga. Aka sotildimi? Qanchadan qaytdi? Eshitmadim. Kekot so'raymiz endi. Opoda sotildimi? Assalomu alaykum. Qanchadan qaytdi? 1300 dollar qildi, yo'q, 13 million so'm qildimi? Qancha deymiz buni? Opoda nomer aytib yuboramizmi? Bir minut. 90 lik. 279 21 71. Opoda bozoringizni bersin. Sotildimi? Sotildimi? Nechinchi yil? 2009 yili kraskasi? Xo'sh. Oxiri 2008 yurganicha? 580 ming. Bozoringizni bersin. Aka sotildimi? Qanchaga? 3,5 ming so'm. Nechinchi yil? 2010 toza 3,5 mingga sotilibdi mana. Aka sotildimi? Qanchadan qaytdi? Oho, bo'lmadi. Eshitilmadi. Sotildimi? Ha, eshitishmadi. Aka sotildimi? Sotilmadi.